Mamlakatimiz eksport salohiyatini oshirish, eksportchi korxonalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlashni yanada kuchaytirish, milliy mahsulotlarimizning tashqi bozordagi raqobatbardoshligini mustahkamlash iqtisodiyotimiz rivojining asosiy omillaridan biridir. Shu bois Namangan viloyatida ham bu borada istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, bog'dorchilikka ixtisoslashgan Yangi Qo'rg'on tumanida quritilgan mevalarni eksport qilishga jiddiy e'tibor qaratilyapti. Hozir shu haqda Qirmizi olmasi bilan dovruq qozongan Yangi Qo'rg'on tumani endilikda Shifobosh, Qorag'aynoli, ya'ni Olxo'risi bilan ham tanildi. Hududning salqin va xushhavo iqlimida yetishtirilgan sarxil mevalar qoqisiga xorijda talab katta. Shu bois bugungi kunda tumanda 150 ta mevani qayta ishlash korxonalari mavjud bo'lib, ular mingdan ortiq zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan. Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'ini hududida shu mavsumda o'z faoliyatini boshlagan tadbirkor Kamolxon Qur'onov 25 ta yangi ish o'rni yaratib, 2 navbatda ish tashkil etdi. 6 ta maxsus quritish uskunalarida kuniga 24 ton meva olinadi. Mehnatiga yarasha haq olayotgan ishchilar eksportbop mahsulotlar tayyorlashga jiddiy e'tibor qaratmoqdalar. Bizning qishlog'imizda ham korxona ochilgan, har xil mevalarni quritiladi. 20 tadan ortiq ayollarni olib chiqaman. Bo'sh qolgan ayollar foydalanadi. Daromadlarimiz yaxshi, oilalarimiz yaxshi berishadi. Sharoitlari yaxshi. Qorag'aynolaning xaridorgarligi yetishtirishga bo'lgan e'tiborni oshirmoqda. Ya'ni Yangi Qo'rg'onning fermer xo'jaliklari, aholi xonadonlari, balki qo'shni Chortoq va Kosonsoy tumanlaridan keltirilayotgan mevalar ham qayta ishlanmoqda. Shu hududda tadbirkor Ibodulla Lutfullayev tomonidan ishga tushirilgan kichik korxonada ham ayni paytda ish qizg'in. 2-3 oy davom etadigan mavsumda barakali xirmon ko'tarishni ko'zlagan ishbilarmon bir kunda 50-60 tonnagacha meva qurityapti. E'tiborlisi, xorijda mehnat qilayotgan hamkori Rasuljon Zokirov o'z qishlog'ida kichik korxona qurish uchun 550 million dollar mablag' ajratgach, birgalikda ish boshlashdi-yu, 60-65 nafar aholini ish bilan ta'minlashdi. Shu atrofda bu kabi tadbirkorlik subyektlari talaygina. Muhimi, kechayu kunduz ish tashkil etilib, har bir fursatdan samarali foydalanilyapti. Yangi Qo'rg'on tumanida uzum, olma, olxo'ri asosiy driver hisoblanadi qishloq xo'jaligi. 2018 yil boshida birinchi sanoat zonamiz tashkil qilingan, bunyodkor bir. 2020 yilda bunyodkor ikki sanoat zonamiz tashkil qilingan. Bu sanoat zonalarida asosan olxo'rni qayta ishlash yo'lga qo'yilgan bo'lib, bunga juda katta e'tibor berilgan. Bunga viloyat hokimi o'rinbosari boshchiligida ekspert shtab tashkil qilinib, eksportga yo'naltirish, bunda yuzaga kelgan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tunu kun eksport shtabi faoliyat olib boradi. Hozirgi kunda ham Yangi Qo'rg'on tumanida 23 million dollar eksport qilish rejalashtirgan bo'lsak, shu kungacha 16 million dollarlik mahsulot eksport qildik. Shunda 4 million dollar olxo'ri mahsulotlanadi. Eksportyor korxonalarning faoliyatini doimiy barqarorligini ta'minlab boriladi. Yana bir e'tiborli jihati, kichik korxonalarga o'rnatilgan maxsus qurilmalar mahalliy ustalar tomonidan tayyorlangan bo'lib, zamonaviy yondirgichlar yordamida energiya tejamkorlikka erishilyapti. Yana bu xorijdan keltiriladigan bu kabi uskunalardan 5 barobar arzonga tushishi bilan birga ish unumdorligi 3 barobarga ortgan. Bu esa qayta ishlanayotgan mahsulotlar tannarxini pasaytiradi. Ishbilarmonlar endilikda xorijiy hamkorlik borasida yangi loyihalar ustida ishlamoqdalar. Bu esa yana yangi ish o'rinlari yaratiladi degani. Raqamlarga murojaat etsak, Namangan viloyatida bugungi kunda 434 ta eksportchi korxonalar faoliyat yuritsa, shundan 11 tasi mevani qayta ishlashga ixtisoslashgan yirik inshootlardir. Ularning 4 tasi Yangi Qo'rg'on tumanida joylashgan bo'lib, shu yil mavsum boshidan 1 million 853 ming dollarlik mahsulot eksporti amalga oshirildi. Kichik korxonamiz 3 yildan beri faoliyat yuritadi. Hozirgi kunda 15 tadan 20 tadan bola ikkisi meni qilib turib, 40 ta odam bo'ladi ikkisi meni. Bir kunda 10 ta 15 tonnadan qurug'ini chiqazib, chetga eksport qilamiz. Hozirgi kunda 6-7 pechkamiz bor. Ishlab turibdi to'xtamasdan. Ishchilar 3 million 4 milliondan daromad olyaptida shuda ishlab. Maqsadimiz mana shu ishlab chiqarish yanada kengaytirishda. Hududlar driveridan kelib chiqib, tadbirkorlik subyektlari eksport salohiyatini oshirish, bozor talablari darajasida mahsulotlar ishlab chiqarish orqali xorijiy hamkorlarni jalb etish viloyat iqtisodiy taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Shunday ekan, Yangi Qo'rg'on tumanida ham qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash sohasi yil sayin rivojlanib, yangi ishlab chiqarish quvvatlari yaratilmoqda. Qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan viloyatimizda yetishtirilgan mahsulotlarni qayta ishlash, saqlash uchun ehtiyoj kattaligi bois bu kabi korxonalarning faoliyat yuritishi ayni muddaodir. Bugungi kunda tadbirkorlar tomonidan dunyo bozoriga chiqish uchun istiqbolli loyihalar ustida ish olib borilayotgani esa nafaqat tuman, balki viloyat iqtisodiyotida ham muhim o'rin tutadi.